Rayhon, siz qanaqa dori ichasiz? Dori? Voy, ko'p. Yo, o'zi har doim ichadigan doringiz bor ekan. Bor. Qanaqa dori, bizga ham ayting. Mani sog'liq uchun dorilar bor, badlar ko'p Ya, ya, ichaman. ya, boshqacha icharkansiz. Boshqacha? Masalan? Qaritmaydigan. Ha. Harakat qilaman deb. Endi men hozir bu savolni berganim, men bog'chaga borganimdan beri Rayhonni taniyman, lekin hech shu qarimaydi Rayhon. Hatto opa deyishga ham xijolat. Sizni nima deb chaqirish kerak o'zi? Xola deb Shunaqa chaqirish demang, kerakmi? iltimos. Sadik payti. Voy. Yo, mana men aytmoqchimanki, bog'cha paytida taniganimda Necha qanaqa yoshsiz? Rayhon bo'lsa, hozir ham shunaqa Rayhonda. Ana. Qarish shunaqa niyatingiz bormi deng. o'zi? Sadik demang. Necha yoshman? Men 25 yoshman. Ha, yoshimiz teng ekan. Ha. Rayhon deyman bu. Конечно. Bu yosh bo'lish siri nimada? Har doim 25 yosh bo'lish. Bilmayman. Xarakter shunaqami? Men yaxshi odamman-da, shuning uchun.